Barchaga salom. Bugun sizlar bilan Yakuza hozirgi qilib kelayotgan ishlari to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi yoki harom yoki halol ekanligini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Bundan 2 oy oldin xabaringiz bo'lsa kerak, Yakuza senatorga mana shu gaplarni aytgan edi. Senator pulga berilib ketdilar, harom pulga berilib ketdilar. Harom pulga berilib ketgan odamlarni hurmatli gaplashmam kelmaydi. O'sha vaqtda Yakuza qanaqa yaxshi to'g'ri gaplar gapirib, hozirda esa qanaqa ishlar qilayotganligini men sizlarga ko'rsataman. Yakuzani muxlislari faqatgina endi izohni o'zlaringiz belgilaysizlar. Bu yerda biz Yakuzani yomonlash niyatimiz yo'q. To'g'risini aytsam, hozirgi Yakuza qilayotgan ishlari bu yaxshi ish emas. Shu sababdan ham to'g'ri yo'lga qaytarish bizning vazifamiz deb o'yladim. Bu narsaga men befarq qarab o'tira olmayman. Shu sababdan ham keyingi videoni kuzatamiz. Hozirgi Yakuzani qilayotgan ishlari birortasi to'g'ri emas. Meni tushuncham bo'yicha qani oldingi Yakuza. Qani o'sha Yakuza. Men bilgan Yakuza oldin bunaqa emas edi. Vaqtlar o'tgan sayin anchagina o'zgarib ketibdi. U Yakuza hozir kimlar bilan yuribdi? Kimlarga qo'shilib qolgan? Men mana shunisiga qiziqayapman, uni kelajagiga, chunki hali yosh. Nu, lekin bunaqa narsalarga hali juda ham erta. Senator vashi hurmat qilmayman boshqa. Senator bilan vashi gaplashmayman men boshqa. Ko'rib turganingizdek, o'sha payt senatorga Yakuza mana shunaqa fikrlar aytib, o'zining halol yoki harom narsani ajrata bilishligini juda ham yaxshi ko'rsata olgan edi. Lekin hozir nima qilyapti bu ishlari hech qaysi bu o'zimizning musulmonchiligimizga ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Demoqchimanki, Yakuzani hozirgi yonidagi qo'shilib yurgan odamlari birortasi yaxshi odam emas, shunday ko'rinib turibdi, chunki bunaqa joyda hech qachon yaxshi odam bo'lmasligini biz juda ham yaxshi bilamiz. Men aytmoqchi bo'lganim, Yakuza bunaqa ishlardan qaytsa juda ham nur rusiga alo nur bo'lasa, o'zim ham zerikib ketganimda mana shu videolarni sizlarga taqdim etyapman. Mayli do'stlar, kelasi videolarigacha sog'lik salomatlik tilayman. Sizlar bilan har doimgidek Kokoya PUBG kanali bo'ldi. I'm up all night to the sun, he's up all night to get sun. I'm up all night for good fun, he's up all night to get lucky.